Yili sal teparoq yaxshi Matiz so'raganlar uchun boshlang'ich $450 bilan mana shu 2014-yil ishlab chiqarilgan Matizimiz halollanishli savdoga berilayotgan ekan. Akalar, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasa, mashinaning turishiga bitta ahamiyat bering. 2014 polniy shumka qilingan, 4 tuyum shabalon taqilgan ekan akalar. Ko'rib turgan bo'lsanglar, holati yaxshi, eshiklari ham rosa og'ir bo'lib turibdi akalar. Glansli stoykalar bor, mana bunaqa shoxchalar qo'yishgan ekan, rosa og'ir eshiklar ekan akalar. Xo'p, apshipkalari yaxshi holatda, chexol to'g'ri urinib qolgan ekan akalar. Olganga bitta chexol bonus deyaptilar. Chexollari ham orqada shunday turibdi akalar. Polkar yaxshi holatda, o'zini ham bunaqa gentrollarlari allambalo tablo 238 ming kilometr yurgan ekan. Mana bunaqa barlari bor, yaxshi magnitofon, ko'rib turgan bo'lsangiz, faqat bes konditsioner akalar. Tepada video registrator, yaxshi osvejitellargacha bor. Hop, tomlari ham polniy qoraytirilgan ekan akalar. Holati bomba. Ishoning, motorlari ham yaqinda qilingan ekan, hali apketkada bo'lib turibdi akalar. Bu yog'iga nechi? Mashina ham benzinda, ham gazda ham harakatlanaveradi. Xullas, kelib ko'ringlar, inshaalloh yoqsa baraka qilsanglar bo'ladi. Boshiga 450, qolganda egalari bilan batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi. Xullas, tegir egalar nomerlarni qoldirdim, aloqaga chiqinglar. Mana shunaqa yaxshi Matiz qidirgan o'rtog'larga bu videoni jo'natib qo'yishingizdan chiqmasa, akalar, joninglar sog' bo'lsin. O'zingizlar ehtiyot qilasizlar.